assalomu alaykum do'stlar bugun flask darslarimizning ikkinchi darsini demak boshlaymiz bu darsimizda biz demak flask appimizga html templatlarni demak qo'shishni ko'rib o'tamiz xo'sh bundan oldin demak mana bunday de bir usulni uh, ham ko'rib o'taylik demak agar biza mana user degan funksiya ochib demak mana routga mana bunday ko'rinishda beradigan bo'lsak bizaga mana bu yeri ko'rsataylik msalam hello world degan demak hello word degan mana shu so'zni qaytaradigan va mana bu yerda demak salom mana bu yerda esa demak aynan ana shu name o'zgaruvchimizni olib qaytaradigan e, metod yozdik xo'sh shuni tekshirib ko'ramiz chiqadi mana ko'rib turganingizdek demak hello world deb chiqibdi bu o'zini официальный sahifasi lekin biz mana bu yerda bitta parametrni o'zgartirdik ya'ni mana e, bu ueral manziliga e, biza nima yozsak mana shu yozgan narsamizni o'zimizga mana bunaqa qiib qaytaradigan ko'rinishda e, oldik xo'sh e, demak mana shuni yozib ko'ramiz demak mana bu yerga salom jon yoki kun salom kun salom mana ko'rib turganingizdek demak bizaga mana bu yerdan yozgan narsamizni e, demak e, bu de yerga yani. qaytaryapti demak buni tushundingiz deb o'ylayman xo'sh demak biz e, bugungi mavzuyimiz e, HTML templatelarni e, demak qo'shish ya'ni e, bilamizki HTML sahifa e, demak HTML e, .html e, formatida yozilgan fayl hisoblanadi Hoş, uh, flask e, uh, demek flask frameworkimizde bize templatelerini koşmamız için e, uh, render template diye uh, benim de demek metoddan faydalanmış. Hoş e, uh, demek ona bir de düşün arsana ne Demek app render template diyoruz ona render template demek şu fonksiyonumuz gibi demek. Uh, bir de render templatdagi demak e, sahifani ko'rsatyapti manzilni xo'sh e, biza ko'rsatishimiz uchun demak e, mana bu yerdan e, flask ga yangi e, papka ochib olamiz template degan template degan papka ochib olamiz va e, mana e, shu papkamizning e, ichiga o'zimizning demak e, templatelarimizni de, e, saqlashimiz mumkin bo'ladi xo'sh e, bu yerdan demak html fayl ochib olamiz inde shtml degan demak ochib oldik ko'rib turganingizdek mana shunday fayl bo'ldi mana bu yerda masalan biz aytamiz bu demak bo'sh sahifa xo'sh demak bu yerda yozdik bu yerda masalan h biobirbir tagiga misol yozamiz bu yerda template xo'sh demak mana shunday ma'lumot qaytaradigan demak indekslangan indeks hhtml degan faylni ochdik endi bu faylimizni demak o'zimizning e, paython faylimizga mana bu yerga e, manzilni berishimiz kerak bo'ladi mana bunday ko'rinishda de index nuqta shtml mana bunday ko'rinishda qaytaradigan xo'sh biz buni de demak yangilaymiz mana endi tekshirib ko'ramiz e, demak template not found degan natija qaytardi xo'sh demak qayerdadir xato qildik index.html xo'sh biz bu yerda qayerda xato qildik index.html bu yerda to'g'ri bajarilgan htemplate not found uh, bu yerda de demak a ah, mana bu yerda de demak uh, template degan papkamiz xato yozgan ekanmiz um, biza buni uh, to'g'irlab qo'yamiz bu yerda templates degan uh, nom berishimiz kerak edi Templates. <coughs> Demek ki sakladık. Hoş. Şimdi <coughs> ıı, şu faylımızı yenilerimiz. Ve browser'da çıkıramız. Demek ki. Hoş. Bir de bana tekşir kırılıyor bizarga yana mana shunday xatolik beribik xuddi shu xatolikni yana berapi aha demak biza mana bu yerda temlate nima qildik template bo'lib qolgan ekan xo'sh buni to'g'irlab qo'ydim biza man brauzerda ochib qaraydigan bo'lsak mana bizga mana shunday e, natijani qaytarib e, turibdi de. xo'sh demak e, bu ko'rib turganingizdek o'zimiz e, yozgan e, kodimizni qaytaryapti mana bu yerda nex mana bu yerda template. E, bu yerda biz o'zgaruvchilarni e, ham e, demak ishlata olamiz e, demak ko'rib turganingizdek e, html e, faylni qaytarib turibmiz e, bizda mana shu e, html fayl o'qishiga sababemak e, mana shu e, render template degan funksiyamiz orqali ishlayapti bu judayam ajoyib xo'sh biza o'zgaruvchi ham qo'ya uh, olar ekanmiz demak uh, bu yerda uh, masalan o'zgaruvchini qo'yib uh, demak shu indeks faylni ishlatishimiz ham mumkin masalan mana bu yerda aytishimiz mumkin masalan p deylik p teng masalan uch butun o'n to'rtga dea mana shu qiymatni demak index faylimizga ham e, ishlatishimiz mumkin masalan bu yerda pining qiymati deymizda demak o'zgaruvchilardan yani, foydalanishimiz uchun jingala kasni ikkita e, yozib mana shuni ichiga demak o'zgaruvchimizni e, e, nomini keltiramiz demak mana shunday holatda Biz özgürlükçüler de özgürlükçülerde işletimiz mümkün böyle karıştırmaya e, tek şirk görmemiz. Ne bir de engel edeyim Bir de server. Koş, e, her sefer e, yengeleşimiz dört kere. E, İşe düştü. E, bana bir de kırptırken engezik. biza yozgan o'zgaruvchini html faylimizga ishlatib oldik xo'sh endi keling masalan for sikli va shartli sikllarni va shartli operatorlarni ham mana shu html faylimizga ishlata olamizmi degan savol bor mana shunday narsalarni ham ishlatishimiz mumkin buni flask imkon beradi shunday narsani qilishimizga buning uchun demak index html faylımızda e, şu narsanı yazamız demek e, bir de e, bize kere böyle narsa fakat e, şöyle şu demek e, jingle kaos içi ge, e, demek foiz bilgisini e, yazışımız gerek böyle de ve bir de demek şimdi mesela for sickle yazamız mesela for in range birdan o'ngacha demak mana shunday ko'rinishda bo'ladi demak biza for siklni ochganimizdan keyin ushbu siklni uh, yopishimiz ham kerak uh, bo'ladi uh, buni qanday qilamiz emak buning uchun demak uh, end for degan uh, demak e, mana shunday e, end for degan nom bilan e, for siklimizni yopishimiz kerak bo'ladi aks holda demak e, dasturimiz ishlamasligiga olib keladi xo'sh e, e, endi mana for sikleni ochdik demak xuddi shu ma'lumotni endi hash bir e, tegimizga qaytaradigan qilamiz hash bir xo'sh e, demak H1 yozdik E, endi biza ichiga e, demak mana yani shu ini qiymatini qaytaradigan shartli e, operator yozib ko'ramiz xo'sh buning uchun demak bu yerda xuddi shunay ko'rinish olamiz va demak if agar deymiz i ini e, ikkiga bo'lganimizda qoldi aynan teng bo'lsa e, demak birga birga teng bo'lsa deymiz bizga mana shu natijani qaytar deymiz xo'sh manashu birlarni o'chiramiz shartli operatorimizni demak for folsidan ichkariga olamizosh endi esa demak pastidan mana shu ichidan qaytaradigan narsani yozamiz masalan demak p va bu yerda demak o'sha ini qaytgan natijasini yozishimiz mumkin mana bu yerda xo'sh if shartli operatorimiz ham xuddi shunday bo'ladi uni ham yopishimiz kerak bo'ladi xuddi for siklga o'xshab demak uning uchun demak and if degan nom orqali yopib olamiz mana mana shunday ko'rinishda bo'ladi xo'sh endi mana bu yerda i ni qiymatini ko'rsatishimiz uchun bizaxuddi boya aytganimdek manbuday demak buni ichiga olishimiz kerak bo'ladi chingala qavz ichiga xo'sh tekshirib ko'ramiz demak uni bu yerdan tekshiramiz mana i degan natija qaytardi demak nima uchun i qaytardi sababi biza mana bu jingal osti bitta foydalandik ikkita yozishimiz kerak edi bu yerga xo'sh ikkita yozdik tekshirib ko'ramiz mana ajoyib demak siz bilan mana for siklga qiymatlarni html faylimizga ham mana shunday ko'rinishda yozib qaytaradigan qildik va a, siz bunda ko'p berishingiz mumkin masalan ay mumkin siz demak if masalan elif metodi bilan ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi masalan elif orqali va shartingizni berasiz a, va keyin xuddi shu zada masalan Demek mesela else diyeceğim uh, netice. Kodum anlaşın ne görünüşte verisiz. Uh, Ve bir de mamlı demek uh, yakıla koştu kere bir end if orkali. Ya şu lan şart operatör tuğel. Kör tuğel ingizdik. Bize anlaşın arsalardan uh, faydalandık. Sıkılla uh, demek. Bugünkü dersimizde slablan uh, render template metodida metodi de, orqali demak indeks faylni demak template dan foydalanishni ko'rdik demak va mana bu metodni ham ko'rib o'tdik demak yora manzilini qaytaradigan metod va demak for sikleni va shartli operatorlarni demak mana shu templaytimiz ichida ishlatishni ko'rib o'tdik bugungi darsimiz shu e, bilan yakunlanadi keyingi darslarda uchrashguncha xayr sog' bo'linglar